Avtomashinamizni salon qismiga joylashib oldik. Demak, torpeda qismida ham ozgina o'zgartirishlar bor, ya'ni oynalarimizni ochishimiz mana shu yerda qulaygina haydovchi uchun qulaygina bo'lgan mana shu yerga joylab qo'yilgan. Eng asosiysi, Nevani saloniga o'tirganimizda asosiy 5 uzatgichning yonida biz qo'shimcha 2 ta kichkina uzatgichlarga ko'zimiz tushadi. Demak, bundan darak beradi, yuqorida aytib o'tdik, biz 4 ga 4 oldi g'ildiraklar va oldi g'ildiraklar teng harakatlanish uchun mana shunday qo'shimcha uzatgichlar yordam beradi. Demak, keyingi modifikatsiyadagi Nevalarimizda oldi o'rindiqlarimiz spiral qiziydi. Demak, ularda konditsioner bor. Bundan keyingi modifikatsiyada eslatib o'taman, klassikada esa abogrev sideniya va konditsioner mavjud emas. Rollarimiz gidravlika, bu haqida gaplashib o'tdik. Bu yumshoq harakatlanadi. Eng asosiysi, bularda yumshoq torpeda qismi, yumshoq. Biz bilamiz, Vestalana biz syomkasini chiqardik, X-ray cross syomkasini chiqardik. Ular qattiqroq ishlangan torpeda qismi, lekin Nevalaniki yumshoq. Deyarli o'sha desak ham bo'ladi. Nevani orqa o'rindiqlari ham keng va qulay. Faqat chiqib tushish 2 eshiklarimizda oldi tomondan amalga oshiriladi. Demak, Neva bilamiz, biz 3 eshiklik va 5 eshiklik deb aytamiz. Orqa qismlarini ochadigan eshiklari ham eshiklar soniga qo'shib aytiladi. Demak, buni summasini aytayotganimizda Neva 4 ga 4, 3 eshikli Neva 4 ga 4, 5 eshikli deb biz murojaat qilamiz sotuvchilarimizga. Endi bizda albatta deydi bardachok. Tiyarlik hammasini aytib o'tdim. Himoya rimshoklari, hamma narsa mavjud. Mashinani olamiz, benzinni to'ldiramiz va ovga yo'l olamiz. Endi eng asosiy savolga keldi. Demak, avtomashinamiz 100 km shahar ichi qancha xarajat qiladi? Yonilg'i xarajatlari avtomashinamizni shahar ichi 100 km aralash 12 ta xarajat qiladi. Demak, shahar tashqarida 8 ta, umumiy 10 ta deb ham aytsak bo'ladi. Benzinimizni bak sig'imi 42 litrdan iborat. Endi bakajimiz haqida gaplashamiz. Avtomashinamizni umumiy og'irligi 1 tonna 285 kilogrammni tashkil etadi. Yerdan balandligimiz 1.60, mashinamizni uzunligi 3.70 tashkil etadi. Biz hozir buni ajoyib bagaj haqida og'ir 08 kuzov mana shunday. Demak, avtomashinamizga bemalol gaz qo'ysak bo'ladi. Unchalik keng emas, lekin ov uchun sportivniy sumkalarimiz bemalol sig'adi. Avtomashinamizda balon qismi, umumiy shina aylanmasi 17-likni tashkil qiladi. Demak, balon qismida hech qanday deyarli o'zgarish sezmaymiz. Uni balon qismidan oldidagi balandligi 40 sm tashkil etadi. Orqa tomoni sal balandroqligini hisobga olmaganda. Hurmatli obunachilarim, bugungi shu nasib qilsa Neva Urban haqida, ya'ni shahar sheri anglatuvchi avtomashinamiz haqida keyingi siyomkalarimizda sizga taqdim etamiz. Bugungi shu, yaxshilikda ko'rishguncha omon bo'ling. Hurmatli obunachilarim, like bosishni unutmang. Kamchiliklar uchun uzr. Xayr.